bugungi darsimizda neyronning vazifasi haqida gaplashamiz hamda bugun asosan umumiy tushunchalarni ko'rib chiqamiz keyingi videolarimizda esa ushbu neyronning ishlash jarayonini yanada chuqurroq hamda batafsilroq o'rganib chiqamiz shunday qilib men neyronning ishlash jarayonini xuddi zambarakdan o'q otish jarayoniga o'xshataman noodatiy o'xshatish ha buni o'zim ham bilaman lekin o'ylaymanki biroz turib bu o'xshatishning sababini tushunib olasiz demak mana bu yerda neyron hamda u bilan bog'langan nishon a'zo keltirilgan va doskamizning o'ng tarafida esa zambarak hamda uning nishoni keltirilgan demak keling nerv hujayrasidan boshlasak demak nerv hujayrasiga qandaydir ta'sir bo'lishi mumkin ushbu ta'sir qo'zg'atuvchi xarakterga ega bo'lishi mumkin yoki tormozlovchi xarakterga ega bo'lishi mumkin agarda ta'sir tormozlovchi xarakterga ega bo'lsa bunda nerv hujayrasida giperpolarizatsiya ro'y beradi va nerv hujayrasi qo'zg'almaydi ya'ni hech qanday o'zgarish ro'y bermaydi agarda taassurot qo'zg'atuvchi xarakterga ega bo'lsa bunda neyrondagi tinchlik potensiali harakat potensialiga o'zgaradi ya'ni normada nerv hujayrasi manfiy zaryadlangan uning tashqarisida esa musbat zaryadlangan bo'ladi lekin tashqi taassurot natijasida ushbu zaryad o'zgaradi ya'ni nerv hujayrasi musbat zaryadga ega bo'lib qoladi va unda harakat potensiali ro'y beradi hamda bu bosqichni keling bir raqami bilan belgilab qo'yamiz endi zambarak misolini olamiz zambarakdan o'q otuvchiga komandir o'q ok otishga shaylan degan buyruq berdi va ushbu jarayonni yuqoridagi qo'zg'atish jarayoniga o'xshatsak bo'ladi va keling bu yerda ham solishtirma tarzda ushbu buyruq berish jarayonini bir raqami bilan belgilab qo'yamiz shunday qilib zambarakdan o'q ok otuvchi ham endi shaylangan hamda qo'zg'algan holatga keldi nerv hujayrasi qo'zg'algandan so'ng uning ichida harakat potensiali paydo bo'ladi va ushbu harakat potensiali aksonning boshlanish sohasiga ya'ni aksonning konsus sohasiga keladi va bu yerda endi nerv impulsi paydo bo'ladi va keling ushbu nerv impulsi paydo bo'lish jarayonini ikki raqami bilan belgilab qo'yamiz xuddi shunday zambarakdan o'q otuvchi ham endi zambarakni o'qini oldi hamda zambarakni o'qladi ya'ni ushbu to'pni zambarakni ichiga joylashtirdi va zambarakning pilagini yoqdi va keling bu jarayonni ikki raqami bilan belgilab qo'yamiz va ushbu ikki raqami yuqoridagi aksonning konusida impuls paydo bo'lishi bilan barobardir endi aksonning konusida paydo bo'lgan impuls nerv hujayrasining uzun o'sig'i ya'ni akson bo'ylab nishon a'zoga qarab yo'naladi va bu bosqichni keling uch raqami bilan belgilab qo'yamiz va bu jarayonni ya'ni nerv hujayrasining aksoni bo'ylab nerv impulsini nishon a'zoga qarab yo'nalishini xuddi zambarakning pilagini yonib tugashiga o'xshatsak bo'ladi va keling bu bosqichni uch raqami bilan belgilab qo'yamiz neyronda nerv impulsi aksonning oxiriga ya'ni aksonning terminal qismiga yetib keladi va bu yerdan neyrotransmitterlar ishlab chiqariladi hamda neyrotransmitterlar nishon a'zodagi retseptorlar bilan bog'lanadi va o'zining biologik effektini ko'rsatadi ya'ni effektor a'zoni qo'zg'alishiga olib keladi va keling bu jarayonni to'rt raqami bilan belgilab qo'yamiz ya'ni neyrotransmitterlarning ajralishi va ularning nishon a'zoga ta'sir qilishini to'rt raqami bilan belgilab qo'ydik va ushbu neyrotransmitterlarning ajralish jarayonini xuddi zambarakdan o'q ok otilib chiqishi va uni nishon a'zoga teyishi bilan qiyoslasak bo'ladi va keling bu jarayonni endi bu yerda ham to'rt raqami bilan belgilab qo'yamiz ya'ni zambarakdan o'q ok uzildi va u nishonga borib tegdi shunday qilib nerv hujayrasi qo'zg'atuvchi signalni qabul qilib nishon a'zoga tegkuncha yuqoridagi to'rtta teg bosqichni bosib o'tadi demak biz neyronlarning vazifasi bilan tanishib oldik bundan tashqari neyronlarni bir necha funksional turi ham bor keling ularni reflektor yoy misolida ko'rib chiqamiz demak mana bu kulrang chiziq markaziy nerv tizimi hamda periferik nerv tizimi o'rtasidagi chegara hisoblanadi va mana bu yerda orqa miya hamda bosh miyani tasavvur qilishingiz mumkin va bu yerda periferik joylashgan nervlar bo'ladi shunday qilib neyronlarning birinchi funksional guruhi bu afferent neyronlar yoki olib keluvchi neyronlar va keling bu yerga afferent deb yozib qo'yamiz bu neyronlarning asosiy vazifasi sezgi analizatorlardan kelayotgan ma'lumotni qabul qilish va ushbu ma'lumotni markazga uzatishdir va ushbu aferent neyronlarning ikkinchi nomi bu sezgi neyronlardir. ya'ni ular retseptorlardan ma'lumotlarni qabul qiladi va markazga qarab uzatadi markazda afferent neyronlardan kelayotgan ma'lumotni qabul qiluvchi hamda qayta ishlovchi oraliq neyronlar joylashgan va ushbu oraliq neyronlar afferent neyronlardan kelayotgan ma'lumotni qabul qiladi qayta ishlaydi va agarda bu orqa miyada joylashadigan bo'lsa ular ma'lumotni markazga qarab yo'naltirishi mumkin va shu bilan birga ular ta'sirlovchi signalni efferent neyronga yuboradi va keling bu yerga efferent neyron deb yozib qo'yamiz efferent neyron o'z navbatida ikki turga bo'linadi birinchi efferent neyron bu harakatlantiruvchi mushaklarga ya'ni tana mushaklariga boruvchi efferent neyron hisoblanadi va uni biz motoneyron deb nomlaymiz hamda ushbu motoneyron skelet mushaklariga boradi va ixtiyoriy qisqarishlarni amalga oshiradi efferent neyronning ikkinchi qismi bu ichki a'zolarga boruvchi avtonom nerv tizimining neyronlari hisoblanadi va ushbu neyronlar silliq mushak hujayralariga yurak mushak hujayralariga hamda bez hujayralariga borib yo'naladi va ushbu bez hujayralarini qo'zg'atishda ishtirok etadi biz ushbu avtonom nerv tizimi hamda uning tuzilishidagi o'ziga xosliklarini keyingi videolarimizda batafsilroq ko'rib chiqamiz va yuqoridagilarning barchasi bu neyronlarning vazifasi va ularning funksional turi to'g'risidagi qisqacha ma'lumot edi